Bismillahirrahmanirrahim. Bugun 2025-yil 6-dekabr shanba kuni. Saxovatli qo'llar xayriya tashkiloti sifatida bugun Mehr qishlog'ini ochmoqdamiz. Biz G'azo sektorida davom etayotgan bosqin sabab ko'chirilgan, boshpanasiz qolgan aholilarni bu yerga joylashtiramiz. Saxovatli qo'llardagi birodarlarimizga minnatdorchilik bildirib va ularni G'azo sektoridagi aholilarni qo'llab-quvvatlashda davom etishga chorlab qolamiz. يا بقايا الأمس فينا ما أقسى الحنينا زادنا الشوق أنينا حدثينا ملأها الجدران خرسا هل ترى تجفو وتنسى غربة الأرواح أقسى أرجعينا لنرى عذب السنين نذكر الماضي الثمين حينا والساكنين خبرينا. Ushbu bizga taqdim qilingan boshpanalar uchun o'zbek xalqiga rahmat aytamiz. Bu chodirlar uysiz qolgan va qochqinlikdagi aholilarga boshpana bo'ladi. Chunki vaziyat juda og'ir. Ob-havo juda sovuq va aholilarning bunday chodirlarga ehtiyoji ko'p. Ushbu xayrli ishlarni qilayotgan barchaga ko'plab tashakkur aytamiz. O'zbek xalqiga ushbu Mehr qishlog'i va boshpana loyihasi uchun tashakkur aytamiz. Ularga katta rahmat. Alloh ularning qilgan ezgu amallarini qabul qilsin. G'azodagi aholilarga ushbu chodirlarni taqdim qilganlari uchun o'zbek xalqiga rahmat aytamiz. Urushdan jabrlangan aholilarga ushbu ko'rsatgan e'tibor va yordamlari uchun o'zbek birodarlarimizga rahmat aytamiz.